Ko'chada kutib turasan, men tushib chiqaman. Xavotir olma, seni ham xursand qilaman. Oxirgi gapim shu. Agar mani ona desang, bu ishingni qaytib qilmaysan. Bo'lmasam sendan rozi emasman. Bu yo'l bilan topgan puling bilan boyib ketolmaysan. Biring ikki bo'lmaydi. Bu yoqdan topsang, boshqa joydan chiqib ketaveradi. Men senga aytyapman. Mani do'stim desang, yaqinim desang, bu yo'ldan qayt. Bu ishni oxiri voy. Tabriklasanglar bo'ladi. Man 19 yoshimda o'zimga mashina xarid O'zimga yangi mashina sovg'a qildim. O'rtoqlar, 18 yoshimda o'z Oilada ishlab, qachon mashina uy olaman? Kredit bermaydi. Yana bu kimdan qarz olib bitta aylantirib qo'yibman. Uch safar yutqizmayman. Ozgincha vaqt bering, qilib beraman. Oy erkak, senga Qo'lga tushib qolsak nima bo'ladi? Tushganga yarasha normal summa bormi? Shart bo'lishi kerak lekin. Man qayerdan bilaman bunaqa bo'lishini? Hozir ertaga pul topmasam, ani pul olgan odamni juda serios. Mani yo'q qilib yuboradi. O'rtoq, ishon, kerak bo'lsa yo'q qilib yuboradi. Man qo'shnimizni man bilaman, puli ko'p. Bekitib tushib chiqamiz. Sen ko'chada kutib turasan, men tushib chiqaman. Xavotir olma, seni ham xursand qilaman.